Assalomu alaykum obunachilar, charchamayapsizlarmi ishlar bilan? Mana bugungi darvozamizni ularnikiga Olovuddinga o'rnatdik. Bir baho berishlar ishimizga. Qo'ldan kelgancha sifatli, chiroyli qilib berishga harakat qilyapmiz. Baho berib ko'ringizlar. Chiroyli bo'ldi. Listlik varianti. Listlar 1.8, profillar 6x4 2x1. Girdalariga nerjamenka qo'yib berdik. Taylari shveller, yangi zamoklari. Ichki taraflarini ko'rsatib o'tamiz. Moshina qilib bildirdik. Taylarini ham aka tepalari bilan moshina qilib yopilishlariga baho beringizlar. Juda chiroyli. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, nomerlarga telefon qilaverasizlar. Shu videoni do'stlarga jo'natib, obuna bo'lib, yurakchani qizartirib qo'yamiz. Narxi qiziq bo'lsa, narx deb yozib qo'ying, biz sizga batafsil ma'lumot beramiz. Rahmat e'tiborlar uchun.